Gap yo'q bo'lar ekan-ku. Marhamat, davom etamiz. Hozir esa navbatdagi qo'shig'imizni e'tiboringizga havola etishdan oldin sizlardan bitta iltimosimiz bo'ladi. Agar malol kelmasa, mana shu yerda o'tirgan hammani qo'lida uyali telefon bormi? Agar bor bo'lsa, balkon hammamiz birgalikda mana shu uyali telefonni chiroqlarini yoqinglar. Chap taraf qo'llaringlar ko'rinmayapti. Hammamiz yoqinglar. Hozir bitta qo'shuv bo'ladi. Aynan mana shu qo'shuvni mana shu holatda kuylaymiz. Qo'llarni tushirib yuborish yo'q. Qo'llar ko'rinmayapti Novosibirsk. Agar imkoni bo'lsa, mana shu sahna chirog'ini ham sal qorong'ilashtirib bersanglar, juda zo'r ish bo'lardi. Qo'llar ko'rinmayapti chap taraf. O'ng taraf. Chiroqlarni balkon. Chiroqlarni yoqamiz. Syomka qilamiz hammasini. Selfie syomka bo'ladi. Hozir buni to'g'ridan to'g'ri Instagram orqali barcha muxlislarimiz tomosha qilishadi. Qo'llar ko'rinmayapti. Hammamizni ko'taringlar. Mana shu sahna chirog'ini ham sal qorong'ilashtirib beringlar agar imkoni bo'lsa. Marhamat, qani ketdik. Balandroq ko'taramiz. Gap eshitilmayapti. Balandroq. Chap taraf, hammamiz birgalikda, qo'llaringlar ko'rinmayapti. Oldi qator. Qanchalar xursand edik, qanchalar kutgan edik birga bo'lishimizni. Balandroq. Qanchalar sevar edim, qanchalar sevar edik bir-birimizni. Chap taraf. Qo'lingga uzuk taqib sevaman deyolmadim kechir. Oq ko'ylak olib berib senga umrim bag'ishlolmadim kechir. Ovozinglar eshitilmayapti. Sen kechir, men seni sog'indim kechir. Lek endi ojizman kechir. Chap taraf. Men senga yeta olmadim. Sen kechir, men seni sog'indim kechir. Lek endi ojizman kechir. Men seni olib qololmadim. Kun botdi va qorong'u ish ko'chalarida qoldim yolg'iz. So'zing tinglasam deyman, soching silasam deyman, lek man ojiz. Chap taraf nimagadir qo'llaringlar tushib ketyapti. Orzuga yetolmadik, armondan qocholmadik, afsus. Yechimni yecholmadik, baxtimiz asrolmadik, afsus. Hammamiz birgalikda kuylaymiz. Sen kechir, men seni sog'indim kechir. Lek endi ojizman kechir. Men senga yeta olmadim. Sen kechir, men seni sog'indim kechir. Lek endi ojizman kechir. Men seni olib qololmadim. Novosibirsk hammamiz birgalikda qo'llar bilan. Hey! Balkon!